Assalomu alaykum, Xiva taxta eshik YouTube kanalining obunachilari. Ya bizani Beruniya sunib ketgan taxta eshiklarimiz 6 dona eshik. Bularni kvadrati 1 600 000 so'mga ishlab berdik. Bugunsiz variant. Aspektlarni ko'rishingiz mumkin. Bularni bu dabori bor. Penaga o'rnatilgan dabori mustahkam etib. Bandam. Bular 30 santi içandan kuruldu. Eshiklar. Eshiklar o'rnida turibdi. Uyni egasidan fikrlarini aytamiz, olamiz endi. Bo'ldi. Ha, necha ekan ishlar? Ishlar ishingizga yo'q, katta rahmat. Alloh Rahmat. Dard ko'rmasin, kasbimizdan barakat topasizlar. Mana aytilgan vaqtda keldi. Necha ko'nglingizdagidek bo'lib keldimi? Ko'ngildagidan ziyod, Xudoga shukur. Men bermaydiganman misol uchun. Ya seni tanimayman shu. To'g'rimi? Ha. To'g'risini to'g'ri aytib beradi-da. Ha, to'g'risini to'g'ri aytish kerak. U To'g'ri aytish kerak. gap gizlamak kerakmidi? Yo'q, yaxshini yaxshi deyish kerak, yomonni yomon deyish kerak. Ha. Ha. Kasbimizdan baraka topgan. Rahmat. O'ynab kulib. Puli qimmat emasmi ekan? Ha? Puli qimmat emasmi ekan? Pulida ajoyib. Yog'daylashib ham aytib kelishib ham beradilar. Kelishadi. Yo'q, endi ko'p odam aytadi 1 600 desa qimmat dedi. Endi 1 200 dan ham bor ekan, ko'rdik. Ha. To'g'rimi? Ha, bor, 1 200 ga ham bor. Variant. 1 600 ligi o'zimga yoqdi, to'g'risam. Ajoyib. Ha. Bunda hech muammo yo'q. Bo'ldi. Ko'ngildagidek. Zamoklarni ham yaxshisidan qo'ydik. Stimul zamok, turetskiy zamok. Zamokni o'zgarish kiritdik biroq. O'zim shundan qaladim. Yo'q, o'zi ichida 1 600 ning ichida kvadrati 1 600, 1 600 ning ichida 120 ming so'm qaytak zamok qo'yib beramiz. Ha. Ban yo'q, u bo'lmaydi, bundan yaxshiroqni qo'yib bering dedi. Ustuna 250 ming so'm zamok qo'ydik. To'ppa-to'g'ri. O'zimga yoqqandan bo'ladi. Ha. Sog' bo'ling. Bunda yine yarım eshigi, zal joyniki. Bu yerga aynali qo'ysak edik, aynali kerakmidi dedi uy egasi. Shundan qo'ydim deb o'zim. Ha, bir xil bo'lib turishi kerak hamma eshiklar. Shundan qaradik. Ha. Asa Kasbimizdan baraka toping. Siz ham rahmat. Bergan pulingizga rozimisiz? Roziman. Siz ham Bizlar ham aytgan niyatimizga rozimiz, ha. Rahmat.